Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana bu bizni hozir pijamalarimiz, ayollar uchun pijamalarimiz tepabaslik. Juda yaxshi sotilyapti. Sotuvda yaxshi ketyapti. Shuni hozir sizlarga ko'rsatmoqchiman. Narxi 75 mingdan, lekin materiali juda zo'r sotilyapti. Shuning uchun sizlarga ko'rsatib o'tay dedim. Usti mana oq futbolkamiz. Bu mana katta anaqalarimizdan bor, великан lar deb qo'yadi. 3XL katta. Endi bu yerda pastki qismini ham ko'rsatamiz. Bu ham ayollar uchun ana juda zo'r pijamalar bo'lyapti, juda yaxshi ketyapti. 75 mingdan bizda sotilish 6 dollardan. Biz asosan dollarga ishlaymiz, shuning uchun bu 6 dollardan sotilyapti. Bemalol bizga murojaat qilib olib ketaverasizlar. 100 mingdan indamay sotsangizlar, olishaveradi. Biz endi birinchi qo'l bo'lganimiz uchun sizlarga shunchadan beryapmiz. 100 ming, 80, 90, 110 ming, 120 mingdan ham sotsangizlar, buni jon deb olishadi. Sababi bu juda ham yaxshi material. Chunki ana ko'ryapsizlar material качество sini ham, juda yupqa va 100% paxta, juda chiroyli ishlatilgan. 75 mingdan bizda tala qilib olishyapti buni. Shoshilinglar, olib qo'yinglar. O'zi bu kam miqdorda bizda. 1000 donami, 2000 donami bor. Shuning uchun shoshilib buni olib qolishingiz uchun shoshilgan video, shoshilinch video qildik. 75 mingdan deb 6 dollardan qilyapmiz. Agar ko'p olmoqchi bo'lsangizlar, ya'ni 100 ta, 200 ta, 1000 ta olmoqchi bo'lsangizlar, undan ham tushib beramiz. Xudo xohlasa, narxidan bizda bir anaqa yo'q. Tushib beraveramiz, chunki biz o'zimiz, nima deydi, ishlab chiqarish bo'lganligimiz uchun bizga narxini kelishaverasizlar kelib turib.